xabarvarlik oyligi doirasida tashkil etilayotgan ochiq eshiklar kunning bu galgi manzili O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlari Termiz xalqaro aeroportida xavfsizlikni ta'minlash alohida batalyoni bo'ldi. Unda davlat va jamoat tashkiloti vakillari, maktab o'quvchilari, maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari hamda harbiy xizmatchilar ishtirok etishdi. Vatanimga tayanchman mavzusida tashkil etilgan tadbir avvalda davra suhbati tashkil etilib, unda so'zga chiqqanlar vatan tinchligi va osoyishtaligini saqlash oliy burch ekanligini ta'kidlashdi. Biz shu tadbir davomida ko'plab narsalarni o'rgandik. Kelajakda shu harbiylarimizga o'xshagan vatanga xizmat qiladigan askar bo'laman. Shundan so'ng mehmonlar kutubxona va harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, ularning erishgan yutuqlar bilan ham tanishdi. Bizni harbiy qismimizda harbiy xizmatchilar tomonidan doimiy ravishda kunlik jismoniy mashqlar jismoniy tayyorgarlik mashqlar, jangovar tayyorgarlik mashqlar olib boriladi. Oddiy sport musobaqalarini oladigan bo'lsak, viloyatimiz Surxondaryo viloyatimizda bizda harbiy qism sportchilari doimiy ravishda faxrli birinchi o'rinlarni olib keladi. Buni ko'rgan hozirgi yoshlarimiz bu sohaga juda ham katta qiziqish bildirdi. Tadbir so'ngida harbiy xizmatchilar tomonidan namoyish etilgan jangovar chiqishlar yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Har qanday sharoitda o'zi va yurtini himoya qiladigan o'g'lonlarni ko'rib, o'zlarida o'zgacha g'urur tuygan yoshlar orasidan ham mana shunday yurtkorga yaraydigan insonlar yetishib chiqsa, ne ajab. Axir vatanparvarlik oyligi doirasidan ko'zlangan asosiy maqsad ham aynan shunday. Bugun Sardorbek Lolayev, Otabek Ashurov, Surxondaryo.